Nima uchun insonlar bunaqa? Pul, mansab, obro' e'tibor uchun ular hamma narsaga tayyor. Insoniy tuyg'ular esa bir tiyin. Zafarlar cho'qqisin etganda makon atrofimga to'ldi-ku do'sto qadrdon quvonchim hammaga qayg'uyim pinxon soxta tuyg'ulardan charchadim ona cho'ntakda ko'pay sarangli qog'ozlar burgutdek ro'qorlaydim parvozlar bir so'zimga mushtoq bo'ldi Makkor o'xulardan charchadim ona Cho'ntakda ko'paysa rangli qog'ozlar Burgutdek yuqorlaydim parvozlar Bir so'zimga mushtoq bo'ldi tannozlar Makkor o'xulardan charchadim ona Kechirganlarim bo'ldi xulosa Alam og'ulardan charchadim ona Men hayotga bag'rim ochgandim biroq Shodlik tez tugarkan musibat ko'proq Tuproqdan yaraldik bo'larmiz tuproq Afsus qayg'ulardan charchadim ona Cho'ntakda ko'paysa rangli qog'ozlar tashlab ketdingiz oya. Balki siz yonimda bo'lganingizda hammasi yaxshi bo'larmidi? Men o'zim soxta tuyg'u, soxta insonlardan charchadim ona.